Butun O'zbekistonga nafratida, birinchi ma'muriyat paytida umuman nodavlat ta'limni bizga gapirolmaslik. Mana bu davlat meniki, sizniki, shu yerda sizning haqqingiz bor. Ya'ni bunaqa tamg'a ayol uchun juda ham og'ir. Biz haqimizda ham kimdir qayg'uradimi? Biz haqimizda ham kimdir gapiradimi? Qiyomatda buning javobi bor. Jamoatchilik nimaga jim turish kerak? Nimaga ahli ilm jim turish kerak? Musofirni ichiga kim kirib ko'rdi? Aybi o'zida, o'shaqa boryapti, kelib mana bu yerda yursa bo'lardi-yu. Davlat ta'lim muassasalari ham ana shu raqobatda qaynash kerak. Kambag'alning bolasi qolib ketaversinmi? Xo'p, faqatgina imomga qarab o'tirishimiz kerakmi? Agarda biz faqatgina masjidga bezak beraversak, butun topgan pulimizni u yoqqa bersak, kechirasizlar-ku, u masjidga keladigan odamlar kim? Tanqid, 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 tanqid. 30 yil ichida mana shu tanqidlardan nima foyda ko'rdi O'zbekiston? Ko'rsatuvimiz homiysi Prime, ishonchli, sifatli va xavfsiz elektrotexnika mahsulotlari brendi. Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari hamda hayot ko'rsatuvini doimiy kuzatib boruvchilar, biz uchun qadrli bo'lgan obunachilarimiz. Islomshunos olim, siyosiy fanlar bo'yicha falsafa doktori. Hozirgi kunda esa o'sha nodavlat ta'lim tashkilotlari assotsiatsiyasi raisi Nuriymon aka Abulhasan bilan suhbat olib boryapmiz. Assalomu alaykum Nuriymon aka. Assalomu alaykum. Nuriymon aka, avvalambor kelganingiz uchun kattakon rahmat. Bizning kichkina jamoamizning xizmatlariga yo'q demasdan, ba'zi bir xil insonlarga o'xshab kelaman deb yoki qanaqadir o'zini katta olmagan bir inson sifatida juda ham hurmatimiz baland sizga ustoz. Rahmat. Biz sizga hozir kim deb, islomshunos olim debmi, falsafa fanlari doktori debmi yoki nima deb murojaat qilsak, sizga va bizga yengillik bo'ladi. To'g'ri, avvalambor men hozirgi kunda asosiy faoliyatim ilm bilan bog'liq. Va shuning uchun masalan, bugungi kunda hozir ilmiy izlanishlarim ham juda ko'p, tadqiqotlarim ham juda ko'p. Shuning uchun ilm odami deb qaralishini men xohlardim. Avval siz mana shunaqa olim va davlat idoralarida kattakon rahbar lavozimlarida biz bilishimizcha ishlagansiz hamda o'zingizning chiroyli o'rningiz va mavqeingiz bo'lgan. Kezi kelganda aytish kerak, katta bu juda ham mansablar, lekin nima uchun hozir nodavlat sektordasiz? Oxirgi paytlarda biz bitta narsani yaxshilab tushunib olishimiz kerak. Bugun rahbariyatni o'zi najot ta'limda deb turibdi. Demak, najot ta'limda bo'lgan. Najot nodavlat ta'limda demoqchimisiz? Yo'q. Butunlay men o'zi ajratilishiga qarshiman. Ta'limni davlat nodavlatligiga qarshiman. Lekin bugungi kunda raqobat bo'lish kerak. Raqobatni nima keltiradi degan paytda, bugungi kunda nodavlat ta'limni agarda biz qanchalik darajada rivojlantirsak, davlat ta'lim muassasalari ham ana shu raqobatda qaynash kerak. Bugungi hukumat davlatni o'zi tushunib yetdiki, shu paytgacha misol uchun mana birinchi ma'muriyat paytida umuman nodavlat ta'limni biz gapirolmaslik yetti uxlab tushimizga ham kirmagan. To'g'ri, buni tan olish kerak. Lekin mana ikkinchi ma'muriyat bugungi kunda nodavlatga yo'l ochib bergani, bog'chalarni shakllangani, masalan, maktablarni shakllangani, bugungi kunda professional ta'limni nodavlat sektoriga o'tgani yoki oliy ta'lim nodavlat sektori deb hozirgi kunda qaynayapti hozir. Mana ko'rasiz, 5 yildan keyin o'zi bozor ko'rsatib qo'yadi. Qaysi universitet bu bozorda qoladi? Ya'ni majoziy ma'noda aytayapman, bozorda deb. Chunki bu narsani biz o'rganib chiqdik. Masalan, mana bitta Chimkentni agarda hisoblasak, mana yonimizdagi Qozog'iston Respublikasining Chimkent viloyatini qaraydigan bo'lsak, birgina Chimkentni o'zida nodavlat oliy ta'lim, nodavlat oliy tashkilotlari, oliy ta'lim tashkilotlarining o'zi 100 dan oshiq bo'lgan. Masalan, ochilgan, juda ko'p ochilgan. Lekin bugungi kunda ana shu 10 yil oralig'ida masofa, ya'ni vaqt o'tdi, 4 tasi qoldi. Qolganlar raqobatga chida olmaydi. Lekin Nuriymon aka, gapingizni bo'laman, uzr. O'sha tan olish kerak. Bu nima oddiy xalq tilidan ham o'zimdan kelib chiqib ayta olaman. Oddiy maktablarga qaraganda, xususiy maktablar yoki xususiy bog'chalarda ta'lim darajasi biroz anchagina yuqori darajada. Chunki buni farzandlarimdan bilaman. Bir necha yillar avval oddiy maktablarda o'qitar edim. Ular soatga qarab turardi, dars qachon tugashini qarab turardi. Endi bu maktabni yaxshi yomon yo o'quvchini yaxshi yomonlikda emas. Ta'lim shunaqa edi. Buni tan olish kerak. Ona sifatida men buni ayta olaman. Yoki bu o'qituvchilarning oyligini kamligi-yu, o'sha nodavlat ta'limida bo'lgan o'qituvchilarning oyligini yaxshiligidandir balkim. Siz bunga nima deysiz? Yo'q, to'g'ri. Misol uchun mana nodavlat ta'limda ham o'ziga yarasha
ba'zi bir kamchiliklar bor. Men ayta olmayman, hozir misol uchun mana biz assotsiatsiya misolida hozir o'rganib chiqyapmiz. Ba'zi bir endi kamchilik bo'ladi deb turib, kamchilik bor ekan deb turib, butun tizimni to'xtatib qo'ymaslik kerak-da. Ba'zi bir masalan, oliy o'quv yurtida yo'l qo'yilgan kamchilikni deb butun tizimni bugungi kunda to'xtatib yoki qanaqadir litsenziya bermaslik holatlari misol uchun ozgina bor hozirgi kunda. Uni ham endi obyektiv subyektiv taraflari bor albatta. Chunki biz ko'rdik, qaysidir bir masalan, nodavlat oliy ta'lim, masalan, respublikamizdagi Vazirlar Mahkamasini o'zini 80-sonlik qarori bor. O'sha qaror talablarini buzgan holatda faoliyat yuritishiga misol uchun men o'zim ham qarshiman. Tizimda bo'lishi mumkin, va lekin baribir, masalan, mana hozir aytyapsiz-ku, nodavlat ta'limga masalan bolalarni boshida olib borishga ko'pchilik cho'chigan. Bilmasdi-da uni oqibati nima bo'ladi yoki misol uchun oliy ta'limga misol uchun hozir ham misol uchun hadik bor ota-onada ertaga u bitiradigan bo'lsa uni diplomi qaysidir joyda o'tadimi o'tmaydimi degan ma'noda. Lekin bir narsani aniq bilib olishimiz kerak. Bugun biz dunyoga yuz ochdik. To'g'rimi? To'g'ri. Ana ikkinchi ma'muriyat bo'lgandan keyin biz hozir xorijiy mamlakatlarni tajribasini o'rganyapmiz. Ularni yutuqlarini o'rganib, o'zimizga qaysidir joylarini olyapmiz, masalan, to'g'rimi? To'g'ri. Shunaqa bo'lgandan keyin, hop, xorijiy tajribaga tayanayotgan bo'lsak, masalan, xorijiy tajribada ham ko'rib turibmizki, hamma rivojlangan mamlakatlar faqatgina davlat oliy ta'lim muassasalarini tugatgan odamlar emas, ular mutaxassislar. Ya'ni, nodavlat ta'limni shunaqa darajada balki raqobatda qaynab, juda ham bir katta bir o'zlarining ichida bilasizmi shunaqangi mutaxassislarni chiqarishga harakat qildi va chiqardi. Natijada yurt rivojlandi, mamlakatning rivojiga juda katta hissa qo'shildi. Shuning uchun mana shu ma'noda hali biz aholini o'zini ham bir tayyorlashimiz kerak, chunki bizda yaqinda mana 3 yil 4 yil ichida yana faqat nodavlat ta'lim to'g'risida gapirishni boshladik va bu demak masala tashqariga chiqdi-da. Ungacha misol uchun baribir ota-onalarning zihniyatida baribir qolib ketgan. Ya'ni davlatni nimasiga topshirasan, hozirgi mana misol uchun ko'rsangiz, imtihonlarni ham asosan birinchi davlatni oliy o'quv yurtlariga topshiradi, keyin o'tmaganidan keyin, ya'ni imtihondan yiqilganidan keyin nodavlatga borib murojaat qiladi. Ana shu ko'prik vazifasini bajarish uchun biz assotsiatsiyani misol bugungi kunda faoliyatini yo'lga qo'ydik va bu faqatgina foyda beradi degan umiddaman. Bir necha kun ilgari sizni avval YouTube ijtimoiy tarmoqlarida, o'sha YouTube platformasida bo'lib o'tgan suhbatlaringizni o'qib chiqdim va ko'rib tekshirib chiqqanimda mazmundan shunaqa gaplar gapirilganki, siz tarafingizdan bizning avlodlarimiz, bilasiz kimlar bo'lgan? Amur Temur, umuman katta-katta avlodlar bo'lgan. Nima uchun hozirgi kunda bunaqa avlodlarimizni davomchilari O'zbekistonda emas, balkin boshqa chet el mamlakatlarini tanlashyapti? Tillaboshlar, tillaboshlar O'zbekistonda kam. Bo'lsa ham ular chet davlatni tanlashyapti. Sabab afsuski, ming afsuslar bo'lsin, bizda ya'ni qaysidir bir o'tmishimizda, yaqin o'tmishimizda shunaqa narsa bo'ldiki, ko'p joyda men o'zimgacha ham yetib kelgan ma'lumotlarni aytaman, e'tibor qaratilmadi-da shularga. Kashfiyoti bor qo'lida. Faqatgina o'sha kashfiyotni rivojlantirish uchun ozgina rag'bat kerak, moddiy rag'bat kerak. Lekin u moddiy rag'bat, bilasiz, bizda sal mana shu narsalarni yo'lga qo'yishimiz kerak. Bu kimnidir tanqid qilish masalasi emas. Lekin shu narsaga kerakli tashkilotlar ham bir e'tibor berishimiz kerak. Chunki ular misol uchun mana qo'lidagi tayyor kashfiyotlar bilan yillar davomida ixtirolari bilan misol uchun vazirlikma vazirlik ko'tarib yurishdi hujjatlarni, lekin uni bilasiz, xorijda bunaqa narsani qancha kushandasi bor. Qadrlashadi. Qadrlashadi va shu bilan birgalikda aql egalariga bugungi kunda juda ham katta sarmoya, ularga investitsiya, kerak bo'lsa homiylik. Bu narsalarni qiladi. Nimaga deganda, har bitta ixtironi orqasida bilasizmi, katta rivojlanish yotadi. Katta bir, bilasizmi, juda olam shumul masalalar bo'ladi. Bunga e'tibor qaratishimiz kerak. Va bugungi kunda ham misol uchun mana fan olimpiadalarini misol uchun mana yutib kelayotgan qizlarimiz, o'g'illarimizga ham e'tibor qaratishimiz kerak. Nimaga deganda, agarda biz ularni hozirgi mana shu yutuqlarini rag'batlantirib, O'zbekistonga agarda ularni misol uchun mehr-muhabbatini oshirmasak, ularni tashqarida ko'rib o'tirganlar bor. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoq, bilasiz, hamma tomonlama bugun ayamaydi va haqiqat ochiladi. Ko'chada o'tirgan, ya'ni tashqarida o'tirganlar unaqangi kallalarni qidirib yuribdi. To'g'ri. Mana yaqinda Zulfiya mukofotini ola olmagan qizimiz Germaniyada eng yuqori natijaga erishdi. Ana shuning uchun ham mana biz misol uchun shu narsani aytmoqchimizki, oxiri qarang, sport
musobaqalarida masalan yutuqlarni olib kelayotganlarga biz juda ham katta e'tibor qaratyapmiz. Kerak u narsa. Men unga qarshi. Sport ham dunyoni qanaqada O'zbekiston dunyoga tanitadi. Qarshi emasman. Xuddi o'shunaqa e'tiborni endi fan olimpiadasida g'olib bo'ldim, oltin medalga ega bo'ldim. Ularga biz juda ham katta e'tibor qaratishimiz kerak. Sportdan ham ko'proq e'tibor qaratishimiz kerak. Lekin biz rivojlangan mamlakatlarning tarixiga qaraydigan bo'lsak, hammasi faqatgina ana shu ilm bilan cho'qqiga chiqdi. Nuriymon aka, jurnalist o'laroq bir gap gapirgim keldi-da. Biz bilamizki, ba'zida o'shunaqa iqtidorli talabalarimiz, deylik iqtidorli yoshlarimiz, balki maktab o'quvchisi deb yoki qanaqadir faxriy yorliqlarni topshirib qo'yishdi-da, ularni o'sha bilimga bo'lgan kuchini yiqitdi. Agar aytayotganingizdek, o'sha sportga berilgan kattakon o'sha e'tiborlardan yarmining yarmi bularga berilgan deydi, balki o'sha tillaboshlar O'zbekistonda qolishga yoki yana shunaqa tillaboshlarning ko'payishiga hissa qo'shgan bo'lardik. Hozir ota-onalarni og'zida bir gap, sportsmen shuncha pul yutib oldi, shunaqa mashina, shunaqa uylarmi? Demak, ertaga men bolamni sportsmen qilaman degan ota-onalar hozir ko'paydi. Lekin bolam fanga juda ham qiziqdi. Ertaga bolam botanik yoki qanaqadir bir olim yoki qanaqadir bir qanaqa fanlardir shunosi bo'ladi deganlar hozir nazarimda kamaygandi. Faqat ular pul topishga, bugungi kunda yaxshi yashashga va savdo-sotiqqa do'koning bo'lsin, biznesing bo'lsin, bozorda joying bo'lsin degan gaplar juda ham tez-tez quloqqa chalinadi. Bu dangal gap ham shu. Aslida Nuriymon Abulhasan kim? Inson o'laroq. Sizga kim bo'lish ko'proq yoqadi va kim bo'lish ko'proq yengil, kim bo'lish og'irroq? Buni xalq bilgisi keladi ba'bir, chunki sizni ustoz deb bilishadi. Sizni islomda o'rni bor odam deb bilishadi. Biz buni kommentariyalardan, izohlardan o'qiymiz va sizni bilimli odam deb bilishadi. Yaxshi savol uchun katta rahmat. Yashab o'tgan davrimning eng ko'p qismi dars berish bilan o'tgandi. Asosan o'zimni shu, demak, dars berishda ko'proq, demak, ko'raman. Hozir ham misol uchun mana sentyabrga tayyorgarlik ko'ryapman. Bitta-ikkita universitetlardan hozir taklif bo'ldi. Dars beraman. Va bu menga maroqli. Yaqinda e'tiborga, endi bu e'tibordan chetda qolmagan, sizdek olim insonning e'tiboridan chetda qolmagan bo'lishi aniq. Amerika kinoshunoslari, Amerika kinematografiyasida bir o'zbek ayoli Anorani fohisha qilib ko'rsatilgan kino bo'ldi. Bu bizni qanchalik dahshatga tushirdi o'zbek auditoriyasini. O'zbek ayollariga nisbatan berilgan baho ham deb qabul qilishdi. Islomshunos olim sifatida, falsafa fanlari bir olim sifatida hamda xalqimiz nima deydi, dunyoviy va diniy bilimni birga olib borayotgan inson sifatida bunga qarashlaringiz. O'zbekiston ayollari uchun bu qiziq. Shuning uchun bizda sizga beriladigan savollar navbatida savolda o'sha olimdan, o'sha domladan shu haqida ham so'rang deyshti. Juda ham og'ir gap bu. Ya'ni bunaqa tamg'a ayol uchun juda ham og'ir. Juda ham qo'rqaman o'zi shu so'zni tilga olishga. Ya'ni fohisha degan so'zni aytish juda ham og'ir narsa bu va qiyomatda buni javobi bor. Bitta ayol kishi misolida o'zbek ayollariga bunaqangi tuhmat qilayotgan bo'lsa, jamoatchilik nimaga jim turish kerak? Nimaga ahli ilm jim turish kerak? Noto'g'ri bu narsa. O'shaning uchun sizdagi olimdan shuni so'rayapman. Bu narsa juda ham noto'g'ri. Sizda bo'lsa, qaysidir bir deputatni ahvolida ham masalan har xil chiqib gapirishdi, boshqa qilishdi va ba'zi joylarda ko'pchilik fohisha ham deb aytibordi. Lekin kechirasizlar, bu demak, bunaqangi ayblo qiyomatda javob beriladigan ayblo. Ayolni, har qanday ayolni, pokiza ayolga mana shunaqangi narsani gapirishni o'zi islomda juda ham qattiq qoralanishini va bu ertaga azobli alam bilan Alloh taolo uni qiyomatda qarshi olishini hamma bilib olish kerak. Musulmon ham, musulmon emas ham buni yaxshilab tushunib olish kerak va bu narsalarni juda ham o'ylab, mana bu ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarga tarqatayotgan paytda noto'g'ri bu narsa. Men qarshi bo'lganman. Rahmat. Demak, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari bizning o'sha savollar chatimizda asosan ko'proq Nuriymon aka Abulhasan keladigan bo'lsa, ya'ni mehmonimiz bo'ladigan bo'lsa, bu savolni o'rtaga tashlang degan ayollardan taklif tushgan edi. Biz o'shanga asoslanib sizga bu savolni berdik. Hozirgi kunda migratsiyadagi bo'lgan, qiynalib yurgan Hindistonda, balkim Koreyada, balkim Turkiyada va boshqa mamlakatlarda migratsiyada yaxshi yashab yurgan emas, qiynalib yurgan ayollarimiz haqida ham sizdan fikr bilmoqchimiz. Bu ham o'sha ayollarni iltimosiga, biz haqimizda ham kimdir qayg'uradimi? Biz haqimizda ham kimdir gapiradimi? Yo, biz haqimizda ham kimdir qanaqadir O'zbekistonda sharoitlarga
o'sha hukumatgacha yetkazadigan lavozimdagi odamlar bormikin? Bizning keyingi taqdirimiz, bizning nima deydi, g'ururimiz nima bo'ladi degan savollar ham keldi. Faqat bu o'sha chet elda qiynalib yurgan ayollarga tegishli. Ko'pchilik biladi, musofir bo'lmaguningcha musulmon bo'lmaysan degan bir ibora bordi. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam safar qilib turinglar. U sizlarga juda ko'p narsalarni o'rgatadi. Musofirchilik. Yani, safar, musofirchilikda biz bugungi kunda jamoatchilikni uyg'otishimiz kerak. Faqat davlatga qarab o'tirsak bo'lmaydi. Davlatni ko'ryapmiz o'zi. Boshidan ortayotibdi masalanda muammosi. To'g'ri. Lekin davlat o'zi kimdan tarkib topgan? Davlat kim o'zi degan? Siz davlatsiz, men davlatman. Mana bu davlat meniki, sizniki. Shu yerda sizga haqqingiz bor. Kindik qoningiz to'kilganmi? Sizga haqqingiz bor bu davlatda. Agarda biz bo'lmasak, davlat bo'lmaydi o'zi aslida. Misol uchun-da. Shuni yaxshilab anglab olishimiz kerak. To'g'ri, davlat idoralari ham o'zicha qandaydir bir narsalarni qilishga harakat qilyapti, boshqa qilyapti. Lekin faqatgina biz najotni davlat idoralaridan kutmasligimiz kerak va avvalambor har bittamiz baribir musulmon o'laroq aytamiz-ku biz haqiqatda alhamdulillah musulmonmiz deymiz. Musulmon nuqtai nazarda o'sha musofirchilikka chiqqan odamlarni faqatgina bu yerda o'tirib olib turib g'ibat qilib ani o'sha yerda ham tursa bo'lardi-yu boshqa ekan deb. Aynan o'sha masala uchun savol berildi, domla. Misol uchun-da, musofirni ichiga kim kirib ko'rdi? Musofirchilikni, misol uchun biz nonini yeganmiz-da, bilamiz uni. Ba'zi bir joylarda eshitib qolamiz, aybi o'zida, o'sha yerga borib opti, kelib mana bu yerda yursa bo'lardi-yu. Kechirasizlar. Demak, ana shu musofirda yurgan odam mana shu yerda o'zini o'rnini topa olmadi, yoki qandaydir bir ish bilan ta'minlanmadi, yoki unga hech kim e'tibor bermadi, yoki boshqa bo'ldi. Bu joylarini kim gapiradi? Bu qismlarini kim gapiradi? To'g'ri. U, bilasizmi, u masalan, havasga chiqib ketmaydi-yu u yoqqa. Yoki havasga borib turib, u yerga borib turib qiynalib yurmaydi, o'zini qiynoqqa solmaydi. Qanchalik harakat qilganini kim biladi deng? Yo, misol uchun-da, asli misol uchun biz mana muammolarni gapiramiz-u, lekin keyin muammoni tayiga tushib, tomiriga, ildiziga borib turib, qani bu yerda nima omil bo'ldi? U odamni o'sha yerda borib yurishiga boshqa degan narsani ham gapirishimiz kerak. Xo'p, endi musofirchilikda masalan vaziyati misol uchun, ha, qandaydir bir og'ir vaziyat bo'lib turibdi, ha, misol uchun. Mana agar bizani eshitib turishgan bo'lsa, biz harakat qilamiz, masalan, assotsiatsiya tomonidan yordam berishlikka ularga. Misol uchun mana hozir biz nodavlat ta'limni ana shu ba'zi bir bizni ko'p sonli vatandoshlarimiz borib yashab, o'sha yerda ishlab yurgan mamlakatlarni biz hozir hammasini xaritasini qilyapmiz. Xarita qilishdan maqsad nima? Birinchidan, u yerga borib o'zimizni qadriyatlarimiz bilan ta'lim berish. U yerlarda bog'cha, maktablarni tashkil etish. Ko'ryapsizmi biz missiyamizni, ko'ryapsizmi? U yerda, masalan, uchun ana shunaqa qiynalganlar bormi? U yerda biz o'zimizni, markazimizni, O'zbekistonni, masalan, assotsiatsiya markazini tashkil qilamizdi. Ana endi markaz orqali u yerda mutasaddilarni u yerga o'tkazib, qaysi mamlakat, bir shu mamlakat ayta olasizmi? Bir hozir aniq aytadigan bo'lsak, hozirgi kunda masalan, bizda mana birinchi masala bu Rossiya. Rossiyada nafaqat u masalan bu qanaqadir moddiy qiynalishlar va hokazo, ya'ni e'tiqodiy qiynalishlar ham bor. E'tiqod nuqtai nazaridan, xo'p, biz misol uchun o'tiramizda ba'zi mutaxassislarning fikrini eshitamanda, ana ular terrorist bo'lib ketyapti. A nimaga terrorist bo'lib ketyapti? Arzoncha akkumulyatorlarda ehtiyot bo'lish kerak-da endi. Assalomu alaykum. Prime kompaniyasi hamyurtlarimizga sifatli elektrotexnika mahsulotlarini yetkazishda davom etadi. Navbatdagi mahsulotimiz Gelvi akkumulyatorlar. Ushbu mahsulotimiz Gelvi akkumulyator bo'lib, alternativ energiya manbalari komponenti hisoblanadi. Bu manbalar tizimi xonadoningizni tarmoqdan butunlay avtonom bo'lishini ta'minlab beradi. Bu degani, hamma yoqda chiroq o'tsa ham, endi sizning xonadoningizda chiroq o'chmaydi. Tavsiya qilayotgan mahsulotimizni xarid qilish orqali xonadoningiz elektr energiyasini mustahkamlab qo'ying. Taklif qilayotgan akkumulyatorlarimiz Gelvi akkumulyatorlar ichida eng yaxshilari hisoblanadi. Buni bilib qo'yish ham zarar qilmaydi. Mahsulotimizni xarid qilayotganda sifatini bilish uchun boshqa akkumulyatorlardan og'irligi bilan ajralib turishiga e'tibor qarating. Hamma joyda yengil akkumulyatorlar bosib turibdi. Prime ishonchli, sifatli va xavfsiz elektrotexnika mahsulotlari brendi. Sizlar misol uchun buni islom tushuntirdinglarmi bor ularga? To'g'ri. Kim ular bilan? Mayli, hozir mana yo'lga qo'yilyapti, imomlar boryapti, bir marotaba borib turib, masalan, ma'ruza qilib kelishib. Yaxshi, shu ham yo'q edi. Bu yaxshi, men tanqid qilmayman.
Lekin hop faqatgina imomga qarab o'tirishimiz kerakmi? Yoki faqat davlat qilsa shuni biz qilishimiz qila olamiz yo'q deb o'tirmasligimiz kerak. Biz ham davlatga qandaydir bir yordamimiz tegish kerak. Faqat davlatga deganda to'g'ri tushunish kerak. Biz davlat idoralari to'g'risida gap ketmayapti. Umuman davlatimiz to'g'risida gap ketyapti. O'zbekistonga har bitta vatandosh O'zbekistonga yordam berish yo'lini qilish kerak. Chunki bilasizmi mana mana shu hukumatda ishladim necha yilda? Masalan-da tashqarida turib, masalan, juda ko'p ko'raman tanqid, masalan-da. Odamlar u tanqidni eshitib, o'zi ham shunaqangi bo'lib qoldiki, bilasizmi? Butun O'zbekistonga nafratida, O'zbekistonga nafrat qilish kerak emas, O'zbekistonga misol uchun-da. Va o'sha 30 yil masalan mana tanqidni eshitgan bo'lsak, masalan-da, tanqidni eshitgan tashqaridan turib, faqat nima-ku yomonlash, yaxshi emas, u qilmaydi, bu qilmaydi, unisi bunaqa, bunisi bunaqa deb o'tirishdi. Lekin men sizga aytaman, mana shu 30 yil ichida mana shu tanqidlardan nima foyda ko'rdi O'zbekiston? O'zbekiston nima foyda ko'rdi? Yoki O'zbekiston ichida o'tirib olib turib, butun hukumatni tanqid qilib o'tirganlar nima foyda ko'ramiz hozir? U tanqid bilan. Tushunyapsizmi? Ya'ni qiladigan ishlarimizni, misol uchun, tizimga solishimiz kerak o'zimiz ham fuqaro sifatida. O'sha vatandoshimiz, u ayol kishi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Uni ahvolini bilmaymiz, qanaqadir holatda u bolasi bilan o'zi qandaydir bir to'g'ri norasida bilan borgan bo'ldi, boshqa bir unga misol uchun qandaydir bir xayrxohlik hissi bo'lish kerakmi har bittamizda? To'g'ri. Qanday uni tushunishga bo'lgan nimada, masalan, intilish demoqchiman. Intilish bo'lish kerakmi? Har bitta insonni o'zi ichini eshitib ko'rishimiz kerak. Ayollar to'g'risida gap ketdi. Ayollarga biz juda ham boshqacha nazarda qarashimiz kerak. Demak, o'sha musofirda yurgan odamni misol uchun aybdor qilayotganlar bor-ku. Bu noto'g'ri bu narsa. Chunki uni ahvolini siz bilmaysiz. Har bittasi bilan masalan uni ana shu Rossiyada yurganga majbur qilgan narsalar ana shuni endi qarang majbur qilgan omillarni o'rganishimiz kerak o'zi aslida. O'rganib ana shu omillar, ana shu sabablarni keyin biz O'zbekistonda uni yechimini qilishimiz kerak. Shu mana mazmun mohiyat shu. Bizni eshitib turgan tashqaridagilar bilsinki ular yolg'iz emas. Kerak bo'lsa biz ham mana harakatni boshladik. Bizga mana kerak bo'lsa bizni nimalarimizni bering, murojaat qilsin bizga. Qo'limizdan kelgan yordam hammasini beramiz. Aytib o'tayotgan hozir nodavlat ta'lim tizimida narxlar ikki xil. Men tushunishimcha. To'g'ri. Ba'zida narxlarni yuqoriligi uchun oddiy odamlar farzandlarini o'qita olmasligi mumkin. Bu degani, puli bor odamlarni bolalari yaxshi nodavlat ta'lim muassasalarida qimmatroq maktablarda yoki qimmatroq o'quv nimalarda o'qib qanaqadir kadr bo'lib ketish kerakmi yo kambag'alni bolasi qolib ketaversinmi degan savolga siz yana bitta ozgina nima kiritishingiz xohlar edim. Ota-onalar mana ko'rib turibdi sizni kamera ortidan aytishingiz mumkin. Oddiy xalqimizga bitta o'zimni gapimda, ular ham boylar qatori yaxshi, lekin normal joylarda bolalarini o'qitsa, ba'bir ta'limga qo'yilgan o'sha investitsiya qaytib keladi, to'g'rimi? Xuddi shu narsani odamlarga tushuntiring. Odamlar oddiy maktablarda yoki bolalarga e'tiborsiz, repetitorlarga bermasdan baribir bolalarga nisbatan ozgina pul tikilish kerak, bolalarga nisbatan e'tibor, odamlar ko'proq harakat qilish kerak nazarimda. Hozir mana bu oddiy ta'lim, mana bu arzon ta'lim deb qolish paytida emasmiz. Agar shunaqa paytda bo'lsak, bolalarimiz cho'kib qoladi. To'g'ri shuni tushuntirib berishingiz istagan bo'lardim. Bu bizda hozirgi kunda og'riqlik mavzu, lekin buni gapirishimiz kerak. Birinchi galda dunyo qarashni o'zgartirishimiz kerak. O'zbekistondagi dunyo qarash qanaqa bugungi kunda? O'sha nodavlat ta'limda ham maktab bo'ladimi, bog'cha bo'ladimi, oliy ta'limdagi ta'sischilarni ham azmuncha fikrlash doirasida nima deydi haligi bir yetkazadigan, ya'ni ularni nimasigacha gapiradigan gaplarimiz bor o'zi. Biz yaqinda taqdimot ham qilamiz, uni tushuntiramiz. Hozir misol uchun siz aytgandek, to'g'ri, masalan, qo'li kalta bo'lgan ota-onalarimiz ham bor, lekin xohlaydi bolasini sifatli ta'limda juda ko'p bo'lishini. Endi qarangda har bitta nodavlat ta'lim bugungi kunda grantlar e'lon qilyapti. Grantlar bor. O'sha ota-onalar eshitsin. Har qanday ota-ona agarda masalan bolasini bermoqchimi, bolasini birinchidan olib borsin, ular tekshirib ko'radi, testlardan o'tkazadi. Bola agarda qobiliyatli olib ketadigan bo'lsa, unga sharoit yaratib beradigan nodavlat ta'lim muassasalari bugungi kunda juda ham ko'paygan. Bu yaxshi tendensiya. Ko'paygan. Qaysi ma'noda yani, ko'paygan? Iqtisodiymi yo ma'naviy qo'llab-quvvatlashganmi? Yo, mana qarang. Mana qarang. Davlat unga litsenziya berdi, maktab ochdi. Maktab ochib u
o'zini biznesini yo'lga qo'ydi. Biznesini yo'lga qo'yib turib, u daromad ko'ryapti. Daromad ko'rgandan keyin u biznesidan o'zi agar musulmon nuqtai nazaridan oladigan bo'lsa, zakotdan chiqarish kerak u biznesdan. Ana shu zakotini inobatga olib turib, o'shanday bolalarni topib, o'zida bepul o'qitadigan nodavlat oliy ta'lim muassasalari bor, hozir soni ko'payapti. Bu yaxshi. Lekin u bilan chegaralanmaymiz. Chunki u grant ham nima deydi? Chegaralangan. Masalan, universitetlarda 10 ta bo'lishi mumkin. Maktabda u 2 ta bo'lishi mumkin, 3 ta bo'lishi mumkin, masalan. Lekin degan joy bor. Hozir ko'p mana shu, demak, tijorat bilan toparmon, tutarmon bo'lgan yigitlarimiz bor, boshqalar bor, kelishadi-da, menga savol beradi. Domla, men deydi, pulim bor. Lekin men deydi, shu pulni masjidga bermoqchiman, deydi-da, masalan. Keyin men aytaman, qaysi masjidga berasan? Masalan, qaysi masjidga? Ha, endi birorta bir masjid bo'lib qolsa, shu masjidga shu pulni beringdi, menga savob yozilsin deydi. Tushundingizmi? Ya'ni tushunchalarni o'zgartirishimiz kerak degan ma'no shundan iboratki, hozir bugungi kunda Toshkentda, respublikamizda to'g'ri, ba'zi joylarda yetishmovchilik bo'lishi mumkin, lekin umumiy ma'noda masjidlar juda ham katta qurilyapti. Juda katta pul sarflanyapti ba'zi masjidlarga. Ana shu sarflanayotgan pullarni, ya'ni maqsadli bo'lsa juda ham chiroyli. Masalan, bitta joyda mana 4 ta minora qurildi. Bittasi ham yetardi, endi olib qarasak. To'g'ri. Misol uchun-da, u bitta minora, masalan, hisoblab ko'rishdi, $200,000 deydi, bitta minora. Xo'p, shu $200,000 ichida bilasizmi, nechta bolani biz o'qitsak bo'ladi? Xuddi mana shu gapni olish uchun ham bugun sizni biz taklif qilgan edik va kutgan edik. Rahmat sizga. Davom eting. Endi misol uchun mana bitta narsa qarashimizni, dunyo qarashimiz, musulmonlar dunyo qarashini o'zgartirishi lozim bugungi kunda, shart, lobud narsa. Chunki agarda biz faqatgina masjidga bezak beraversak, faqat uni, masalan, butun topgan pulimizni u yoqqa bersak, kechirasizlar-ku, u masjidga keladigan odamlar kim? U agarda bilimli bo'lmasa, ertaga u ekstremist bo'ladi. U bilimli bo'lmasa, ertaga terrorizmga ketadi. Lekin biz misol uchun uni bilimli qilishimiz uchun unga sarmoya kiritishimiz kerak. O'zi qarang-da, men doim aytaman, masjiddan ko'ra madrasa bugun muhim. Madrasa degani dars beriladigan joy, maktab. Eng muhim narsa shu. Bizni bugungi kunda Xudoga shukr, yaxshi mana shunday bir toparman, tutarman bolalarimiz, yigitlarimiz chiqyapti. To'g'ri, ba'zilar bor shunaqangi, hozir butun masjidni hamma tomonlama, misol uchun tahoratxonasini jihozlab beryapti, boshqa qilyapti. U ham kerak. Lekin orada biz o'ylashimiz kerak-ku, faqatgina biz shu narsalar bilan chegaralanib qoladigan bo'lsak, qachon ilm rivojlanadi? Qachon? Qachon biz ilmga tikamiz? Nima uchun men aytdim-ku boya, yahudi deyapman. 4 ta yahudi agarda ko'rishib qolsa, bitta choyning ustida o'tirib qolsa, birinchi qo'yadigan savol nima bo'ladi ularni? Aytadiki, qaysi mahallamizning bolasi o'qimadi deydi. Uni o'qimasligi nima sabab bo'ldi deydi? Yetishmovchiligi bormi? Tasha deydi. Joyida turib, puling tasha deydi. Tashiydi, tashiydi, u bolaga borib yetkazishadi, o'qitadi. Natijada u nima qilyapti? Dunyoni egallayapti. Nimaga? Ilmi bilan dunyoni egallayapti. Biz esa o'tiribmiz, bir-birimizni g'ibat qilib, bir-birimizni haligi xato kamchiligimizni qidirib, shun bilan o'tib ketyapti, g'ibat bilan o'tib ketyapti va natijada biz ilmni nima ekanligini haligacha tushunib yetayotganimiz yo'q. Va masalan, shunaqa agarda ota-ona bo'ladigan bo'lsa, avvalambor mana biz assotsiatsiyamizga murojaat qilsin, biz yo'l yo'riq ko'rsatamiz, talolat qilamiz, qaysidir yordam beramiz, bizga ham savob kerak. Masalan, agarda shunday bir ota-onalar bo'lsa, o'qitmoqchi bo'lsa, boshqa qilmoqchi bo'lsa, biz harakat qilib turib ularga da'vat qilamiz, universitetlarga ham, boshqasiga ham. Va mana men esimda bor, rahmatli Anvar Qoraka bo'lardilar, shahar bosh imom xatiblari har jumada, bilasizmi, bitta narsani e'lon qilardilar-da. Mana menda 4 ta abituriyent bor. Kim shularni pulini to'lab beradi deb jumada e'lon qilardilar. Men bilasizmi, o'tirib juda xursand bo'lardim, ichimdan xursand bo'lardim. Qani endi bitta Anvar Qoraka gapirmasa shu narsani. Shu yerga kelayotgan odamlar, misol uchun, to'g'risini aytaman-da, faqat haligi unimga nima qilib beringlar, temir topib beringlar, boshqa qilib beringlar. Endi to'g'risini aytaman, ibodat maskanlarini biz hashamatga aylantiradigan bo'lsak, mazmun mohiyat ketib qoladi.
hashamatdan qochishimiz kerak. Hozir aqllilar aytishi mumkin. Sizni kofir ataganlar ham bor. Endi masjidlarga nima qilinayotgan, kishi dinga tikilayotgan pullarni qoralayapti. Yo'q, lekin men sizni ona sifatida, ayol sifatida fikringizga qo'shilaman. Yanada hurmat qildim. Chunki Prime kompaniyasi ham o'zining o'sha ehsonlari bilan talabalarga yordam berdi. Biz bunda ko'rsatuvlar olib bordik. Bu narsani mana noto'g'ri talqin kerak emas bizga. Biz masjidga sarflanayotgan pullarni bilamiz. O'zi sarflanadi, yetadi, boshqa qiladi. U o'zi yo'lida. Lekin insonlarimizni biz bugungi kunda ongini rivojlantirishimiz kerak. Mantiqan oladigan bo'lsangiz, masalanda mana shu o'sha davr, masalanda islomning ilk davrlarida minora nima uchun kerak bo'lgan? Minora odamlarni azon aytib, ko'proq odamlarga ovoz yetib borishi, to'lqinni karnay sifatida. Ha? Endi u paytda elektr tarmog'i bo'lmagan-ku bizda. Ovoz jarangdor gumburlab chiqish uchun. Jarangdor, jarangdorlik bo'lmagan, boshqa bo'lmagan. Lekin minora islom shiori. Islom shiori, masalan, yaxshi bu narsa. Minora bugungi kunda islom shiorini bugungi kunda eslatadi hammaga. Va minorani misol uchun bitta qo'yilsa ham bo'ladi. Lekin biz hozir o'zimizni mintaqamizligini aytyapmiz. Agarda boy bo'lib ketaylik, bolalarimiz boy bo'lib ketsin, hammasi ilmli bo'lib ketsin, ya'ni zakot beradigan odam qolmasa, ana o'shandan keyin minoralarni qurib tashlaylik, yarashadi o'shanda. Mayli 10 ta minora quramizmi? Mayli. Biz minora qurilishiga qarshi emasmiz, biz noto'g'ri tushunmasligimiz kerak. Lekin ana shu minoralarni qurishda biz maqsadli qilishimiz kerak. O'shani o'rniga mana 200 ming dollar bitta minora bo'lsa, ana 4 ta minorani o'rniga misol uchun mana bitta minora qoladigan bo'lsa, 600 ming dollarga bilasizmi biz qancha bolalarimizni ilmlik va shu bilan birgalikda o'zimizni yurtimizni ravnaqi uchun jon kuydiradigan fidoi, chunki ularga bunaqangi g'amxo'rlik qilganingizdan keyin u g'amxo'rlikni ular nima qiladi? Qaytarishga harakat qiladi. Qaytarishga harakat qiladi degani o'sha yurti uchun, ana shu yurtda shunaqangi imkoniyatga ega bo'lgan bola, o'zini sharoiti bunaqa og'ir bo'lib turgan paytda ilmga intilayotgan bolaga siz rag'bat qilib turib, uni har taraflama qo'llab-quvvatlab, mana shu jamiyatda o'zini o'rnini topadigan odam qilib yetishtirganingizdan keyin u minnatdorlik hissi bilan yashaydi va shu bilan birgalikda bilasizmi, u qarzdor hissi bilan yashaydi-da, qarzini uzish uchun shu millatga, shu vatanga xizmat qilishga harakat qiladi. Va bu narsa faqat va faqat ijobiy narsa olib keladi va odamlarimizni tushuntirishimiz kerak. Mana sadaqa-i joriya deymiz-ku, sadaqa-i joriya faqatgina masjid qurishda emas. Yo'lni tekislashdi. Yo'l qanday, qancha yo'llarimiz tekislashimiz kerak. Ko'priklar, masalan, hozirgi kunda bilasizmi, uzoqni yaqin qiladigan ko'priklarni quradigan bo'lsak, bu sadaqa-i joriya. Qiyomatda bilasizmi, qanaqangi bir savob bilan keladi u narsa sizga. Hozir O'zbekistonda mana shunaqa ko'rsatuvlar, saviyasi yuqori bo'lgan boshqa ko'rsatuvlar, prosmotrlari million bo'lish o'rniga qayoqdagi TikTokerlar yoki qanaqadir jilpinglayotgan o'xshamagan bir chala qo'shtirnoq ichidagi hunarmandlar desak ham bo'ladimi, san'at sohasidagi boshqa tarmoqlardagi chala artist, ya'ni artistlarning chiqishlari million-million layklarga hamda million-million prosmotrlarga to'lib toshgan. Hozir Yaponiya robotlar yaratayotgan, Dubay osmonga mashinalarni uchiratgan bir paytda, bizda esa jentra katta bolalarning mashinasi va tufling nech pul, ustingda kiyiming nech ming dollar kabi o'xshamagan kezi kelganda o'ta bir xunuk so'zlar bilan maqtanayotganimiz mamlakatning, millatning qora dog'i, bizning ustimizdan o'zimiz kulishga arziydigan bizning kichkinagina aybchamiz emasmikin? Endi qarang, yana bir og'riqli nuqtani ko'tardingiz-da. Bilasizmi, o'sha ishlangan filmlar, ijod mahsulotlari, boshqasi hammasi xalqni saviyasiga qarab turib, ya'ni sotuv. Sotuv ularni tilda aytganda xalqni saviyasiga qarab turib ishlandi-da. Lekin hech kim o'ylamadiki, yuqori saviyani qilaylik degan paytda birgina misol uchun bilasizmi, men Vatan degan kinoni, ha, Zulfiqor akaning kinosini misol uchun hozir ham ko'rsam yig'layman, 3 ta joyda yig'layman. Lekin-da, masalan, hozir siz aytgandek, yoshlarning orasida prosmotr ko'p emasdi. Zulfiqor aka u xalqni saviyasiga qarab turib ishlamadi. U saviyali narsani qildi, xalq o'sha saviyaga chiqishini xohladi o'zi aslida. Vatanni saviyasiga chiqishini xohladi-da, bilasizmi, ichida qanday dard bor edi-da u odamni. Uni hech kim ko'pchilik eshitmadi-da. Lekin saviyasiz narsalar, ya'ni o'ldim, kuydim, sevgi, boshqa shunaqa narsalarni xalq yedi. Bugungi kunda ham yeyapti. Xalqni dardi olib chiqilayotgan masalalarni ko'proq ko'rilmaydi. Nimaga? Nimagadir ko'p
kuzat ko'p ko'riladigan narsa, ya'ni millionlarni ko'radigan nima, u millionni ko'radiganlar-da. To'g'ri. Yoshlarni emas. Lekin bilasizmi? Ana shularni ham aytamiz, ayb o'sha millionchilarda emas o'zi aslida. Ayb o'zimizda. Ayb o'sha saviyada, xalqning saviyasi o'shalarni ko'ryaptimi? Yeyapti-ku. Millionchilar, dizaynchilar, boshqalar, misol uchun, to'g'ri tushunishsin mani. Kerak bo'lsa o'zlariga ham tushuntiraman. Bular shunaqangi ijod mahsulini qilishdi. Faqatgina bu ijod mahsuli beldan tepaga chiqmadi-da. Tushundingizmi? Beldan tepaga chiqishimiz kerak. Beldan pastda narsalar. Chunki uni yeyapti, odamlar o'tirib ham yeyapti-da. Mashhur odamlar ham o'sha sahnalarni ko'rasiz, pastda o'tirganlar ichida bilasizmi? Qanday-qanday saviyali odamlar deb o'ylaysiz. Xalqqa tushuntirib yetkazishimiz kerak. Xalqqa tushuntirib yetkazishimiz kerak. Men kimnidir ayblashga haqqim yo'q. Men o'zim kimman, masalan. Ularning narsasini biz qabul qilyapmizmi? Bizni ham tanqidimizni ular qabul qilish kerak. Yo'q, tushunib turibman. Lekin o'sha millionchilar ham chiqib aytdi, ularning saviyasi shu bo'lsa ayb mandami deyapti-da. Chunki o'sha saviya bo'lgan uchun o'sha saviyaga ishlayapmiz deyapti-da bular. Beldan pastga ishladi-da. Endi tushundingizmi? Ya'ni kallalar ishlamayapti-da. Beldan tepada kuldirishlar bor-da. Beldan tepada demoqchiman. Bitta mana Hojiboy Tojiboyevni qarang, birinchi ma'muriyatga birgina misol bilan bir baho berganda, ichkarida kimlar o'tiribdi? Degan paytda o'qituvchilar o'tiribdi. Qarang, qanday ham og'riqli ham juda chiroyli olib borib, qanday deyapti? Yo, mana tushundingizmi? Bu yerda beldan past narsa bormi? Yo'q. Yo'q-a? Lekin olam jahon ma'no bor. Askiyani eng katta nimasi bilasizmi? O'zi teskari narsa-da u. Odamlar misol uchun kuladi, lekin ichida yig'laydigan gaplar-da ular. Chunki biz o'qituvchilarni o'sha saviyaga tushirib qo'ydikmi? Ya'ni traktorchilarni biz tepaga yuqoriga oldikda, o'qituvchilar pasayib ketdimi? Ano professorni qara. Avtobus kutib o'tiribdi. Nima bo'ldi u professor bo'lib? Tushundingizmi? Ya'ni professorning saviyasi shunaqa bo'lib ketgandan keyin ilmga kim targ'ib qiladi? Kim yo'naltiriladi ilmga? Biz endi misol uchun butunlay xalqni hammasini saviyasi shunaqa demoqchi emasmiz. To'g'ri, undan yiroqmiz. Undan yiroqmiz, u noto'g'ri narsa. O'sha show biznes vakillarini ko'p tanidik-da. Show biznes vakillarini, hatto uni uyida nechta mushugi bor. Nechta bizga qiziqroq bo'lib qoldi. Hozir masalan, mana nechta mushugi bor, nechta misol uchun mashinasi bor, masalan, kechirasiz, u jurnalistlarimiz ham faqat o'shalarning orqasidan yurdik. Faqat o'shalarning orqasidan yurdik. To'g'ri. Qani bitta professordan biz bir narsa oldikmi? O, professor janoblari, o'zingiz ilmlaringizni bir nima qiling, odamlarga nima qiling. Chunki professor hech kim eshitmadi, boyagi gap edi-ku. Traktorchilar tepaga chiqdi-ku. O'qituvchilarimizni itarvordik-ku. Masalan-da, endi mana shu o'qituvchilarni yuqoriga chiqartiradigan vaqtimiz keldi. Nuriymon aka, biz jamoamiz bilan bir qarorga keldikki, ham dunyoviy, ham diniy ilmni bir paytda birga olib borgan va go'zal tushuncha bera oladigan xalqimizda o'sha faylasuf, ya'ni filosofiyalar, falsafa fanlari doktori bo'lgan Nuriymon Abul Hasanda to'xtaldik. Bilasizmi, nimadan xursandman? Menga bugungi o'sha siz bilan o'tirib suhbat qilish baxti berilganidan xursandman. Qanaqadir hozir yonimda bir TikToker bo'lishi mumkin edi, layklarga uchganimda, yoki qanaqadir bir o'sha aytgan qo'shtinoq ichidagi artistlar bo'lishi mumkin edi. O'zini katta olib, qazo olib kelishini bir hafta, 10 kun nariga surgan qanaqadir bir ijodkor bo'lishi mumkin edi. Lekin hozir tushunib yetdimki, sizning gaplaringizdan men bugun juda chiroyli hamda yakuni xalqimizga manzur bo'ladigan, aqlli odamlarga manzur bo'ladigan suhbatni siz bilan olib bordim hamda bundan xursandman. Bugun noto'g'ri ish qilmadim hamda kerakli, arziydigan olim odam bilan, olim fuzolo odam bilan suhbat qildim va bundan yana bir marta xursandligimni aytib sizga ham rahmatlarimni aytmoqchiman. Oxirgi savolim, oldingizda bir qozon, o'zbekcha aytganda chiroyli bir to'tilar sayrab turgan, o'sha nimalar sayrab turgan bir bog'. Sizga bugun ta'til berildi. Chet elni tanlarmidingiz? O'sha O'zbekistondagi chekka bir hudud, ya chekka qishloq, ya tog'li joy, shu haqida qisqa fikringiz. Shu bilan ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Menga juda ham ko'p takliflar bo'lgan. Xorijda ishlashga, juda ham katta daromad topishga va hokazo, hokazo. Bizni hatto vatanimizga to'g'ri kelmaydigan, ya'ni aqida nuqtai nazaridan to'g'ri kelmaydigan joylarga juda ko'p targ'ibot, tashviqotlarga uchraganman. Lekin shunda ham faqatgina vatanni tanlaganman. Men sizga mana aytaman, vallohul azim deyman, uqsimu billahil azim deyman. O'zbekistonga mana shunchalik husumatim yo'q.
uni hukumatiga ham, uni davlatiga ham, boshqasiga ham. Men o'zim faoliyatimda nimaki gapirayotgan bo'lsam, ilmimga tayanib gapiraman, fikr bildiraman. O'zi aslida bu konstitutsion huquqim men. Konstitutsiyaviy huquqim. Bildiraman, fikr gapiraman, boshqa. Kimgadir yoqishi mumkin bu narsa. Kimga? Hammaga yoqishga men harakat qilmayman, menga kerak emas. Lekin O'zbekistonga ban va menga o'xshagan ekspertlar dushman emas. Bizdan hech kim dushman yasamasin. Men bugun juda chiroyli hamda yakuni xalqimizga manzur bo'ladigan, aqlli odamlarga manzur bo'ladigan suhbatni siz bilan olib bordim hamda bundan xursandman. Ko'rsatuv hamkori hamda homiysi Prime kompaniyasi Nodir akaga rahmat, Sultan Murodovga bizning shunday ko'rsatuvda qatnashishimiz hamda mehmonlarni chaqirib ular bilan suhbat uyushtirishimizda yordamini ayamaganliklari uchun. Sog' bo'ling ustoz, yana yaxshi kunlarda ko'rishguncha deb qolamiz siz bilan. Katta rahmat sizlarga ham. Sog' bo'linglar. Ko'rsatuvimiz homiysi Prime ishonchli, sifatli va xavfsiz elektrotexnika mahsulotlari brendi.